bugun qaysidir ma'noda Madaniyat vazirligi ham bitta to'lqinda fikrlay boshladi. Ya'ni o'zini o'sha eski davrdagi stereotip fikrlarni faqat konsert, bayramlar o'tkazishdan iborat vazifam deb tushungan xodimlar bugun yo'q. Undanda kattaroq vazifamiz borligini, mas'uliyatimiz borligini va bugungi mana shu o'tish davrida masalalarni manfaatlar hal qilayotgan bir davrda qadriyat, madaniyat, ma'naviyat tushunchalari tabiiyki manfaat oldida sal chekinish ehtimoli, xatari bor. Ana shu davrda tabiiyki ziyolilar va ijodkorlar va san'at va madaniyat ahlini eng mas'ul, eng muhim ya'ni vazifalari maydonga chiqib keladi. Aynan bugun biz mana shu davrda turibmiz. Bugun ijodkorlar, ziyolilar, shoir, yozuvchilar, san'at ahli bugun mana shuni o'zi his qilib, asosan demak jamiyatimizni har xil tahdidlardan jamiyatimizni ongini asrash, himoya qilish eng muhim vazifalardan biri.